Oyog'ing, qo'ling but, tanu joning sog', ammo hayotingdan qilasan oh voh. Dunyoga nazar sol, atrofingga boq, aytgin sen nimaga nolisan ey do'st. Ko'zlari dunyoni ko'rmaganlar bor, umrida bir qadam yurmaganlar bor, yostiqqa mixlanib turmaganlar bor. Aytgin sen nimaga nolisan ey do'st. Bolalar uyiga borganmisan hech? Mehribonlik uyini ko'rganmisan hech? Ular shukr qilar bilsang erta kech. Aytgin sen nimaga nolisan ey do'st. Qara yarim jonlar shukr qilganda, bo'lsa ham nuqsonlar shukr qilganda, shundayin insonlar shukr qilganda, aytgin sen nimaga nolisan ey do'st. Shukr qilganlarni qullaydi Xudo, shukr qilmaganga bermaydi Xudo. Shukr qil boridan bo'lmasdan judo. Aytgin sen nimaga nolisan ey do'st. Oyog'ing, qo'ling but, tanu joning sog', ammo hayotingdan qilasan oh voh. Dunyoga nazar sol, atrofingga boq, aytgin sen nimaga nolisan ey